Assalomu alaykum aziz tinglovchilar. Sizlar bilan video maruzalarimizni davom ettiramiz. Eslatib o'tamiz, video maruzalarimiz Toshkent temir yo'l muhandislari instituti qurilish fakulteti 2-bosqichda tahsil oluvchi bakalavrlar uchun mo'ljallangan video maruzalarimiz qurilish materiallari fanidan. Demak, bugungi mavzuyimiz 12-mavzu. Lak bo'yoq materiallar, ya'ni qurilishda ishlab bevosita ishlatiladigan lak bo'yoq materiallar haqida tanishib o'tamiz. Demak, rejamiz lak bo'yoq materiallari haqida umumiy tushuncha, pigmentlar, aliflar haqida qisqacha gaplashib o'tamiz. Boshladik. Lak bo'yoq materiallari deb qurilish buyumlari yoki konstruksiyalarni yuzasiga suyuq holatda yupqa qatlab qilib suriladigan hamda quriganidan so'ng mustahkam plyonka hosil qiluvchi tarkiblarga aytiladi. Demak, lak bo'yoq materiallari quyidagi maqsadda ishlatilishi mumkin. Birinchisi, binolarning asosiy konstruksiyalari va materiallarini atrof muhitning yemiruvchi ta'siridan himoya qilish uchun, tashqi dekorativ ko'rinishini, ya'ni yaxshilash uchun, ya'ni estetik ko'rinish berish uchun va sanitariya gigiyena talablarini ta'minlash uchun qo'llaniladi. Lak bo'yoq tarkibini hosil qiluvchi asosiy moddalar haqida qisqacha tanishib o'tamiz. Demak, eng birinchisi bu pigmentlar. Pigmentlar boshqacha qilib aytganda bu ranglar hisoblanadi. To'ldiruvchilar, bog'lovchi moddalar, eritgichlar, suyultirgichlar, sikkativlar hamda plastifikatorlardan tashkil topgan bo'lishi mumkin. Lekin shu yerda asosiy lak bo'yoq materiallarining ikki asosiy tashkil etuvchisi bu bevosita pigmentlar hamda bog'lovchi moddalar hisoblanadi. Pigmentlar. Pigmentlar bu mayda tuyulgan suvda va organik eritgichlarda va bog'lovchi moddalarda erimaydigan rangli kukunlar hisoblanadi. Pigmentlar mineral va organik pigmentlarga bo'linadi. Mineral pigmentlar o'z navbatida tabiiy va sun'iy turlarga bo'linadi. Oq pigmentlar. Tabiiy holatda oq pigmentlar bor asosida bo'lishi mumkin yoki ohak asosida bo'lishi mumkin. Faqat suv, bor hamda ohak asosidagi pigmentlar suvli hamda yelimli bo'yoqlar tayyorlash uchun ishlatiladi. Keyingi o'rinda esa bu demak tabiiy oq pigmentlardan so'ng sun'iy pigmentlarni ko'rib chiqishda davom etamiz siz bilan. Sun'iy pigmentlarning birinchi vakili bu rux belilasi, ya'ni sink oksididan olinadi, rux oksididan olinadi. Eng katta kamchiliklar hisobiga kamchiliklar sifatida atmosfera bosimiga chidamsizligini ta'kidlab o'tish mumkin. To'rtinchisi bu qo'rg'oshinli belila. Bu sun'iy mineral pigment hisoblanadi. Berkituvchanligi yuqori, atmosfera bosimiga chidamliligi ham yuqori, korroziyaga bardoshliligi ham yuqori, lekin eng katta kamchiligi sifatida qo'rg'oshin belilasini aytib o'tish mumkin. Kanserogenligi, ya'ni binoning yoki qanaqadir fuqaro binolarni ichki tomonini bo'yash tavsiya etilmaydi, sababi inson salomatligiga zarar yetkazib qo'yishi mumkin. Yana bir marta qaytarib o'tamiz, qo'rg'oshinli belila kanserogen xususiyatiga ega. Va eng sifatli oq rang, ya'ni yorug'likga chidamli, uzoq muddat xizmat qiladigan, uzoq muddat o'z sifatini yo'qotmaydigan eng sifatli oq pigment hisoblanadigan titan belilasi hisoblanadi va zararsiz ham hisoblanadi o'z navbatida. Sariq pigmentlar hisobida. Sariq pigmentlar tabiiy sariq pigmentlar o'xri asosida olinadi. Bu juda ham arzon, yorug'lik va ishqor ta'siriga chidamli, tarkibidagi oksidlar miqdori 10%gacha bo'lishi mumkin. Qo'rg'oshinli krona zaharli pigment hisoblanadi, lekin berkituvchanligi ushbu pigmentning juda ham yuqori hisoblanadi va zangga bardoshlidir. Sariq krona qo'rg'oshin va rux tuzlari asosida ishlab chiqariladi, zangga bardoshli.
Kronlar asosan ochiq havoda joylashgan metal konstruksiyalarni bo'yashga mo'ljallangan. Sababini aytib o'tdik. Demak, sun'iy sariq pigmentlar asosan qo'rg'oshin asosida olinadi. Qo'rg'oshin yuqorida aytib o'tganimizdek kanserogen xususiyatga ega. Ko'k pigmentlar haqida gaplashib o'tamiz. Ko'k pigmentlarni tabiiy uchratib bo'lmaydi. Ko'k pigmentlar asosan sun'iy yo'l bilan olinadi. Demak, ko'k pigmentlarning asosiy vakili sifatida ultramarinni ta'kidlab o'tishimiz kerak. Ultramarin, kaolin, oltin gugurt, glauber tuzi, ko'mir va trepil aralashmalarini kuydirish natijasida hosil bo'lgan mahsulot. Demak, zaharsiz, ishqorlar ta'siriga chidamli, undan suvli va moyli bo'yoqlarni tayyorlashda qo'llaniladi. Keyingisi esa lazur, yorug'lik ta'siriga juda ham chidamli bo'lgan ko'k pigment, lekin ishqor ta'sirida rangini yo'qotish xususiyatiga ega. Lazurit ko'rinishi bilan tanishishingiz mumkin. Yashil pigmentlar qo'rg'oshin xromli, qo'rg'oshin xrom asosida olinadi, sifatli pigment hisoblanadi. Xrom oksidi asosida ham olinishi mumkin. Bu ham sifatli pigment hisoblanadi. Yuqori harorat ta'siriga juda ham chidamli. Endi esa qizil pigmentlar haqida so'z yuritamiz. Qizil pigmentlar bu tabiiy holatda, tabiiy mumiyodan, ya'ni olinishi mumkin. Bu gil bo'lib, ya'ni tuproq tarkibida juda ham ko'p uchraydi bu. Uning tarkibida temir moddasi bo'ladi. Mana shu temir modda qizil rang berish xususiyatiga ega. Juda ham arzon hamda tan narxi arzon hamda yorug'lik ta'siriga chidamli. Yashil pigmentning ko'rinishi tuyulgan kukunsimon ko'rinishda bo'ladi. Nisbiy sirti 3000 4000 santimetr kvadrat grammni tashkil etadi. To'q yashil pigment, xrom oksidli, qizil pigment, tabiiy mumiyo asosida. Sun'iy mumiyo ranglash kuchi va berkituvchiligi yuqori hisoblanadi, yorug'likka chidamli. Bu qizil rang haqida hali hamon so'z yuritmoqdamiz. Qo'rg'oshinli surik esa ishqorlar ta'siriga chidamli, asosan po'latni zanglashdan himoya qilish uchun keng ishlatiladi. Ana endi temir surik asosidagi qizil pigmentimizni ko'rinishi quyidagicha. Jigarrang pigmentlar temir surikini asosida olinadi. Asos atmosfera ta'siriga chidamli, zanglashga bardoshli hisoblanadi. Qora pigmentlar esa qurum, ya'ni ruschasiga yetadigan bo'lsak, saja asosida olinadi. Berkituvchanligi o'ta yuqori va juda arzon pigment hisoblanadi. Tabiatda uchraydi qora pigmentni tashqi ko'rinishi. Yana qora pigmentlar boshqa xomashyo asosida ham olsa bo'ladi. Bular grafit yuqori haroratga chidamliligi bilan ajralib turadi. Kuydirilgan suyak nisbatan sifati pastroq hisoblanadi va hokazolar. Qolaversa tashqi ko'rinishini yaxshilash va juda ham estetik ko'rinish berish uchun metallik pigmentlar ham ishlatiladi. Asosan bu alyuminiy kukuni hamda bronza kukunlari juda ham keng ishlatiladi. Ana endi bevosita bog'lovchi moddalar haqida gaplashib o'tamiz. Bog'lovchi moddalar sirasiga kiruvchi bu aliflar hisoblanadi. Asosan moyli suyuqliklardan iborat bo'ladi. Yuzaga surtilgandan so'ng mustahkam elastik qoplam hosil qilish xususiyatiga ega. Bir necha turi mavjud aliflarning, ya'ni tabiiy, yarim tabiiy, sun'iy va hokazo turlari mavjud. Sizlar bilan ana o'sha turlar haqida qisqacha gaplashib o'tamiz. Ya'ni birinchi turi bu tabiiy aliflar. Zig'ir, kunjut hamda pista moylarini 200 gradus haroratda sikkativlar qo'shish qaynatish yo'li bilan olinadi. Sikkativ bu nima? Sikkativ
Bu qotishni tezlashtiruvchi qo'shimchalar. Agar 200 gradusda yog'ni, zig'ir, kunjut yoki pista moylarini olib, shunda konsentratsiyalab, qanaqadir yuzaga suradigan bo'lsak, u qotish xususiyatiga ega emas. Sikkativ qo'shimchalari ushbu moylarni qotirish xossasini yaxshilaydi. Ya'ni ruschasiga aytganda высыхающее масло ko'rinishiga o'tkazadi. Ular mustahkam va uzoq chidaydigan qoplamalar hosil qiladi, lekin tabiiy aliflar juda ham tan narxi yuqori hisoblanadi. Keyingisi esa yarim tabiiy aliflar. Qizdirib kuydirilgan tabiiy moylarga, ya'ni 50% undan kam bo'lishi mumkin, eritgichlar qo'shib olinadi. Eritgich sifatida qo'llanishi mumkin white spirit va solvent qo'llaniladi. Bular demak white spirit hamda solventlar eritgichlar sifatida qo'llaniluvchi materiallar, neft asosida olinuvchi mahsulotlar hisoblanadi. Bu aliflarni yaltiroq, lekin bunaqa bunday aliflar yaltiroq, lekin uzoq muddat xizmat qila olmaydi. Sun'iy aliflar. Ko'mir va neft mahsulotlaridan ishlab chiqiladi. Bularga misol bo'lishi mumkin slanes, karbonal, naftinol, gliftallar misol bo'lishi mumkin. Bunday aliflar asosida tayyorlangan tarkiblar bilan faqat binoning ich qismi ishlov berilishi mumkin. Demak, sizlar bilan lak bo'yoq materiallari bo'yicha 12-chi mavzuga ajratilgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun katta rahmat.